Yangi trend, men boshlayman, siz davom ettirasiz. Tayyormisiz? Nimani davom ettirdim? Gapdami? Frazani. Ha. Menga o'xshagan qiz Sizga o'xshagan qiz yo'q dunyoda. Bitta siz. Sizga o'xshagan yigit. Mintaqasi ham bitta. Men faqat borman. Sizniki nima deyishingiz kerak? Menga o'xshagan yigit nima? Siznikimi? Ha, shunaqa deylarmi? Sizniki meniki. Men hech qachon Siz hech qachon xunuk bo'lmagansiz. qadam chiradingiz. Qadam chiradingiz. Siz hech qachon Men hech qachon sizda xunuk ko'rmaganman. sizga xiyonat qilmayman deyishingiz kerak. Yolg'on gapirish kerak emas-da. Ha, hazil. Men har doim Siz har doim kulib, quvonib, mazza qilib yashashingiz kerak. Siz har doim Men har doim sizni yaxshi ko'rishim kerak. Yaxshi, o'zi opta oshyapti. eshiting. Menga yoqadi qachonki Sizga yoqadi qachonki men sizga pul bersam. точно yoqadi. Sizga yoqadi qachonki men Kulib yursiz. xo'p. Men har doim sizni, Siz har doim meni shef deb chaqirasiz. siz har doim meni, Bu bursog'im deb chaqirasiz. Bu bursog'im. siz menga, Men sizga erman. men sizga Siz menga bu bursog'imsiz. Alloh bergan mukofotman. Ha, Alloh bergan mukofot ekanlar. Siz meni jannat kalitimsiz. Ana. Chunki va'da berilgan, erini rozi qilgan ayolga 8 jannat eshigi ochiladi deyilgan. Hmm. Shuning uchun o'ylab ko'ring ozgina. Oxirgisi, men hech qachon sizga, Siz hech qachon menga xiyonat qilmaysiz. Men ham sizga hech qachon xiyonat siz qilmayman. har doim menga Sodiq qolaman. Topdim. Ikkinchi qismi bo'lsa, bu yozib qoldiringlar.